Salom do'stlar, men Vizruz. Bugun biz survival выживание qilamiz. Bugungi maqsadimiz temir topish, olmos topish qiyin, shuning uchun temir topish bo'ladi do'stlar. Bugungi maqsadimiz hozir birinchi biz daraxt chopib olamiz, keyin boshqa ishlarni qilamiz. Mana daraxt chopib oldik. Endi esa vertak yasab, cho'pak yasab, kirpi yasab, pastga tushgani ketdik. Bunda mana yetib keldik. Endi esa tosh kavlaymiz, ko'proq tosh chopamiz. Mana kavlayapmiz, chopyapmiz. Oo, bo'ldi do'stlar, menimcha yo, what the what, hali video 1 minut bo'lmadiyu videoyi. Qanday qilib buncha tez birpasda bugungi maqsadim temir topish edi. Yo, what the bro, yo, esimdan bilmadim. To'xta do'stlar. Mayli. Uchta temirli kirtka yasash bo'ladi bugungi maqsadimiz. Agar hozir chiqib qolsa, uchta temir bu yerda yo'q. Kavladimi? Mayli. Do'stlar, bitta tepaga chiqib olamizda. Oxirgi ishladi. Верстак. Bor. Верстак yasolmayapman. Yasa, bizga har doim yo'lga ovozing chiqarib yuraver. Har doim chiqarsa, doim chiqar. Do'stlar, endi mana shunday qilib tosh kavlab olamiz. Chopib. Ham desa temirli kirtka yasash bugungi maqsadimiz. Sal muammo bo'ladi temirli kirtka yasash, chunki bitta dona temir topdim. Vah, mana shu песок amchi yo'q bitta, qum. Qum yo'q bitta. Hop, всё. Osh kavlab. Yo'q. Bunday qilib, mana do'stlar, mana shunday qilib, ganda, bitta, do'stlar, bitta yaxshi. И daraxt kim tashladi hozir? Hatto yo'q. Mana endi esa yo'q, mayli, песок da chiqamiz. Qumda chiqamiz deganim. Песок yo'q. Ruschaga tilim o'rganib ketibdi do'stlar. Kuchli. Etmasa do'stlar, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Bungacha bizni va toshni. Mayli, qani daraxt. Hi, hi, hi. Bu tomonga давайте do'stlar, cho'pak qo'yamiz. Voy, voy, cho'pak yo'q. Voy, bitta daraxt. O, sh и всё. Yeyishamiz, mana Iya qilmoqchi. Do'stlar. Do'stlar, buni endi bu bizga mayli. Shunday qilib qo'yamiz. O, i olma i ala olma i. Mana shu olma meni olishim. Buni и всё, o'zi chiqdi ya. Bitta mana shuni olamiz. Keyin mana shunday qilib bittada oldim. Bitta esa. Vah do'stlar, bugungi videomiz uzoq bo'lmashi ham mumkin. Do'stlar, hozir biz shaxtaga tushamiz, chunki bizga shaxtaga tushishimiz kerak. Kerak. O, temir ya do'stlar, videomiz soatiga Jalil. Do'stlar. Do'stlar, faqat tugadi bas. Hozir do'stlar, keyin bizga ko'mir ham kerak, chunki ko'mirda uni eritib olamiz. Keyin bugungi maqsadimiz faqat shular emas. Biz hali ko'p yashab qolamiz, do'stlar. Do'stlar, endi esa biz ko'mir tovul oldik. Endi esa biz ko'chaga chiqamiz. Baydan chiqamiz deganim. Voy, voy, oh, no way. Mayli. Meni aytayim, kallam ish yo bro. Yo, wait, what? Nega, nima qildim hozir? No, do'stlar, mayli, mayli. Unda endi esa biz bugungi maqsadimiz u emas, faqat haligi ish. Ko'mir, temir topish emas. Meni boshqa bunda meni boshqacha maqsadlarim ham bor. Uy qurish. Uy qurish, keyin esa video tugaydi. Do'stlar, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Men yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Hop, menga nima bo'lyapti? Muncha tez quryapman. Chiroyli qurish bunga maqsad. Faqat, do'stlar, uncha tomini qilmayman. Tomini qilaman, faqat haligi bunaqa nimasini.